Antificio, Antifi, Antificio, Antifi. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, Jensbek Piyozov ekraningizda paydo bo'ldimi? Demak, MTV Show dasturi boshlanyapti. Assalomu alaykum, MTV Show ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Ekraningizda Mirshakar ko'rinmadimi? Demak, MTV Show boshlandi. Mana shunaqa hazillar bo'ladi bugun. Ha, bo'ladimi? Siz operani yaxshiroq aytasiz lekin. Operani yaxshiroq aytaman-a? Ha? Issiqda, mana havo issiqda hozir, yoz. Ovoz o'zgaradimi yo'qmi? Ovoz o'zgarmaydi. Nimaga o'zgarish kerak? Hissiyotda o'zgarmaydi. Yo'q, yo'q. Chunki yozda hamma narsa o'zgaradi, havo isigandan keyin. Endi ozgina allergiya bo'lgan bo'lishi mumkin, ovoz yuvonlashish mumkin. Bo'ldi. Boshqacha yo'q. Hatto Eiffel minorasi bor-ku Fransiyada. Xo'p. O'sha ham yoz kunlarida 15 santimetrga o'sar ekan. Qanaqa qilib? Santimetrga? 15 santimetrga. Nima ustiga gugurtmi bir narsa qo'yarmikan? 15 santimetrdagi gugurtni endi ko'rishim lekin. Yo'q. Xabaringiz yo'q-a? Siz operani aytib yuravergan fizikadan xabari yo'q, tushuntirib olaylik, boshlaymiz ko'rsatuvni. Qarang. Issiqda jismlar kengayadi. Aha. Po'latdan qurilgan minora ham issiqda kengayib, o'sadi. O'sadimi? 15 santimetrga. Temir o'sadimi? Temir o'sadi 15 santimetrga. Demak, hozir dunyoni boshqa tarafdan Jensbekka ochgan vaqtimizdan foydalanib MTV Show'ni boshlaymiz. Hayrat yo'qolmasdan. Marhamat. MTV Show. MTV Show. iWatch soatlari. Olma. Ha, olmali. Insult xavfini 97%gacha aniqlik bilan aniqlay olar ekan. Yo'q. 97%gacha. Unda soati, soat qo'lga tegadiganingiz, aha. O'sha pulsni o'zgarishi hisobiga, o'sha soatlarda yurak urishini sanaydigan funksiyasi bor. O'sha qo'ldagi puls o'zgarishi hisobiga qon tomir, yurak xastaliklarini 97%gacha aniqlab berishi mumkin ekan, xavflarni oldindan bildirishi mumkin ekan. Buni Kaliforniya universitetidagi olimlar, kardiologlar aniqlashdi. Ha, yaxshi, lekin biz hozir yoshmiz, bizga bunchalik kerak bo'lmasa kerak. Men buni sizning muxlislaringiz uchun aytayapman, aka. Sizning qo'shiqlaringizga chidash o'zi bo'lmaydi. Nima bo'lganda ham mana hozir zamonaviy texnologiyalar nafaqat o'zlarining kichkinagina vazifalarini, balki men tushunmadim, siz chidasa bo'lmaydi deysiz-ku, lekin kecha konsertimda oxirigacha o'tirib, yana bizga 5 ta shular eshitdingiz. Ha, aytgancha, nimaga biz kirgandan keyin konsertda eshiklarni yopib qo'yishdi, chiqa olmadik? Uni biz o'zimiz yopib qo'ydik. Ko'rdingizmi? Oxirigacha o'tirdik mana. O'zi konsertda o'tirdingizmi? Insult bo'lmadingizmi? Yo'q, yo'q, o'tirdik. O'zi Jensbek, sizning konsertingizda kirishdan keyin qilib chiqishni pullik qilib qo'yish kerak. Ancha pul ishlagan bo'lardingiz. Demak, davom etamiz. Navbatdagi yangiligimiz. Izroil kompaniyalaridan birida 5 daqiqada zaryad oladigan batareya o'ylab topilibdi. 5 daqiqada 100% zaryad oladi. 5 daqiqada. 5 daqiqada. Bu elektromobillar uchun o'ylab topilgan batareya hisoblanadi. Elektromobilni 5 daqiqa zaryadga qo'ysangiz, xuddi bir bak benzin to'ldirgandek to'ldirib olishingiz mumkin. Zo'ru? Zo'rligi bir marta to'ldirilgan quvvat bilan 500 kilometrgacha mashina masofa bosib o'tishi mumkin. Men Nukusga 2 marta quvvat to'ldirsam borar ekanman-da? Yo'q. Chunki bir marta to'ldirganingizdan keyin 500 kilometr yursangiz, u yerda chiroq bormi yo'qmi, ikkinchi marta zaryad qila olasizmi yo'qmi? Cho'lning o'rtasida bo'lasiz-ku. Ha, unisi ham bor lekin. Shuning uchun siz o'zingizni Matizingizda yuraveringiz. Ikkita batareyka bo'lar ekanman. Ikkita batareyka olsangiz, yarim yo'lda olib chaynab almashtirib ketasiz. Boshim qanaqa ishlaydi meni boshim? Ikkita batareyka olaman. Keling, shart emas bu javoblaringiz. Chunki bugungi mehmonimizni studiyamizga taklif etamiz. Bugungi mehmonimiz iste'dodli aktyor, millionlab muxlislarning qalbidan joy olib ulgurgan. Biz ham anchadan beri iltimos qilib, bugun bir amallab dasturimizga taklif eta olgan san'atkorimiz Bobur Yo'ldoshev. Marhamat, MTV Show dasturida. Bobur aka, qaynoqni choy bilan mehmon qilamiz sizni. Rahmat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Jensbek, salom bering akangizga. Privet. Dasturimiz boshida aytib o'tdik, bugun qanaqa dastur bo'lishini o'zimiz ham bilmaymiz deb, chunki buni o'ziga xos sababi bor. Xo'sh, Bobur aka, oxiri tutildingiz baribir. Bilmagan holda. 11 yil davomida hech kimga intervyu bermaganingiz. Haligacha hech kim sizdan intervyu ola olgan emas, savol berib javob ola olgan emas. Nimaga?
Урочки гапрурама. Да, все понятно. Все понятно. Да, просто обычно, когда приходят журналисты, задают вопросы те, ответы на которые можно спокойно найти в интернете. Для этого не нужно тратить ни мое время, ни их. Тушинарды. Демек, Бобраке, умума у нас саваллы бомиды. Я надеюсь. Демек, бренд саваллы, Бобраке, сез нечинчил толгенсез. 79. Умума интернете саваллы бомиды. Да. Еще спроси меня, какое я блюдо люблю. А, канатал под яхш корэсэс. Ош. Ош яхш корэсэс. Демек, ош яхш корэлэ. Демек, а яхш корэн рангиз. Болды шарт емес, мына интервью болмайды. В принципе, я сейчас здесь не нужен. Нужен, керексіз, да? Ну ладно, я помолчу, давай. Керексіз. Бізге хазыр принч ижадыңыз баштаген театр сақыда гапыра берейін, азгенегене. Өзбекистан яшылар театры. 1993 жылда. Халы кечем ұшырда ішілі үйірмі? Хазырам ұшырдыз. Хазырына фақат өтті, Дидар театры дейм, Илхам театры дейм. Üçte teatrda. Demek, ben uçurup koyayım ama işten ketken uyardan değişiyor. Yok, yok. Teatrdan ketip hakkı var ama, görge. Hakiki aktörünü yapıyor. Teatrdan çıkıp kayırgen bu araman. Demek karın, siz teatrı geçki kırganınızda institutunu tamamlayan mı diyorsunuz? Yok, yok. Bu Naba Abdurrahmanov kurs avatudu. Zavoçlu kurs. Ben 14 yaşımda 9-10 sınıfı eksternim topşurup. 14 yaşta kırıp gitken ben kurslarına. Güzel akıllı bu geliler için. Güzel akıllı mağazdım, okuşayım bilmezdim. Sizin misalinizde dediğim bu sen, teatrda işlep durup, ondan ki okuşa kırken izden ki. Ya. Yo, o teatrı uzda okuşa gitken 5 yıl. 5 yıl teatrı uzda okuyan siz? Yani o tutuyatıp, Şükrat Abbasıfı kursu kırken ben, rejissörsüyle işte ki. Zavuçunu bile onçunu tutuyatken. Kinoda neçi yaştan başlayan siz? 9 yaş. 9 yaştan. 8-inchi, 89. Mana bu birinchi obrazizmi yoki yo'q? Da, da. Birinchi obraziz. Bu birinchi bosh rol. Birinchi bosh rol. Undan oldin boshlagansiz demak kinoda. Endi kichkina epizodlar onamni oldida tam o'g'illarini o'ynab bunaqa epizodlar ko'p edi. Bitta bola kerak men, sen o'ynab olar degan joyda. Ha, mana shunaqa joyda onam bilan yurardim. O'shitlarda endi kinolarda 3 yosh, 4 yoshlarda yugurib o'tib ketgan, mana shunaqa narsalar bo'lgan. Bosh rol bu birinchi. Karimbek. Da, Bizarov kartinasi. Tuş satıcısı. Tuş satıcısı. Neç yaşta bugansız? 9 yaşta. 9 yaşta. 9 yaş. Demek ki yani vakiyeler gibi boy bugün. 88 yaş. 9 yaş. 88 yıl 9 yaşta bugansız. Bir yıldan kim ben toplarken ben? Demek. Ama çok gavarit tak. Niye? Karim. Hazır. Boş rolde bu sen. Barbar kız oldu. Birinci boş rolüz. Birinci generali izleyem şu filmde o gelmez. 100 rubel vergen. O payet cüdeyem kattı falan. Bitti verilmez. İkide velosiped alıp gelmem ama oradaki var çünkü velosiped de yetmiydi. İkide velosiped alıyorsunuz değil mi? 200 rubl. Yok da değil mi velosiped? Arzu, çünkü hele küçüldü. Da, onam korkardılar yol, şimdi yol, katta yol doğumdan aldı dedi. Velosiped alıp yarışmazdı çünkü ben sonra, balladan sonra uçup yürürdüm. Bir marta kayda bir... Endi uzun pul taptım, endi ne diyor? Da, endi pul taptıma kalırsın, aldı işte. Upayet 1200 rubl işleyen mi? O şey 200'ünü menge verişken şu 200'ü bağırıp dinamadan iki de velosiped alıp geliyorum. Az günü oturup öyle görmek için. Bitti velosipedin bağır. Kogan günü mü alsam? Yok, bittersi durardı, bittersini kaydırdı. Koçede sonra kendi bir vegan balığı. Yok, yok, ama bir vegan, ama bir vegan. Bana dozum uçaman, bunu gittiğimi arayın, dursun. Demek ki, şimdi... Bugün mehmanımız kim desem yoldaş dedi yüreğim zıta kaldı. Yoldaş dediğine eşitsem hazır kaz yine korkadı kendim buradayız çünkü. Yoldaş bile koptu. Yoldaş dediğinde ben Bahadır'a ki bu sekereydi buladım. Bahadır Yoldaş her daim işte görmüyoruz. Klipmaker etmez. Değil mi? Rejistör Bahadır. Ana ana. Korkunç iyi oldun. O şey rejistör Bahadır Yoldaş hakkı diyeyim. Sizge az yine bulsayım. Karındaşçıları var. Kim mi? Bahadır Yoldaş kasbara ne etmez? Didar teatr rejistör. Ha ha az yine karındaşlığımız da bağlı. Şimdi kopra orta abza. Orta. En yakın orta ortağım şu Bahadır Yoldaş bulalı. Ne çeşit tanışken söyle şu tuğuluşundan tanışıp durduk o yüzden. Salam ben dedeyim bulamadı genlerde tabii. Yok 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 adam, Bahadır Yoldaş bu payet Moskva'daydılar. Kegenlerde Said Ahmet Eker rahmetli aeroportta kutu alıp etkenler. Oğlan tuğulu yani. Aa, onda telefonla mı bu mu geldi? Yok değil de telefon kattı.
Hozir qo'llarda ishlayapsiz. Qanaqa qiyinmi dadangiz bilan ishlash? Yana bir aytib o'taman, bu odam emas, bu meni do'stim, eng yaqin do'stim. Chunki men o'zimni juda ham baxtli his qilaman. Nimaga? Sizda 70 dan oshgan yaqin do'stingiz bormi? Hayotni bilgan do'stingiz bormi? Albatta, to'g'risini ayting. To'g'risini aytavering, menda bor. Men baxtliman. Albatta bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Oldin do'st, keyin dada. Oldin to'g'ri tushuntirib ko'ringlar, o'xshamasa keyinroq meni ochib. Bu endi uch pravilo. Endi qarang, Didor teatr studiyasi hozir faqat siz emas. Adiz Rajabov, Alisher Uzoqov, Akbar Xo'ja Rasulov, ko'plab iste'dodli insonlar, Yulduz Rajabova, mana Xurshid Arabshov, yetmaydi, yetmaydi, yetmaydi. Tugab qoldi, yetmaydi. Shuning uchun hammani aytib o'tmadim, qarang. Qanaqa bir joyga yig'ish, qanaqa gaplashish mumkin buni? Hamma har xil joyda kinolarda hamma kerak deysan san'atkor. Yo'q, yo'q, endi bu kasbga bizani hech kim chaqirgani yo'q, o'zimiz keldi. Endi ish bo'lganda borib ishlash kerak. Ular ham hozir mana burnimizni yerga ishqalab ishlatyotibdilar. Men uchun endi bu har bitta aktyor uchun menimcha katta baxt ish bo'lib turgan. Albatta. O'shaning uchun menimcha bu hamma xursand. Bobur aka, shu joyda men ozgina maqtanaydi. Mana siz bugun maqtanmadi aytmoqchi edim. Shunda yurgan ekansiz, shu Didor studiyasiga borib, Yulduzli tunlar degan pesani ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Ko'rolmadim shuni. Ana. Ertagiga, 12 ga. Ana. 12 da. Men ko'rganman Bobur akani Shayboniyxonni o'ynaganini, yonida turib, birinchi qatorda turib, o'sha pesani ichiga kirib ketganman men. Lekin Bobur aka o'sha paytda rosa qo'rqqanman sizdan. Ayya. Lekin rosa qo'rqqan ekan. Nima rollarni o'ynaysiz o'zi ham? Spektakl yomon emas, juda ham yaxshi. Alisher juda ham yaxshi o'ynayapti. Akbar, Adiz, Jo'ra degan bor. Da, qizlarimiz endi qizlarimiz to'g'risida gapirmasa ham bo'ladi. Borib ko'rish kerak. Hammasini gapiramiz, ko'ramiz, albatta harakat qilamiz. Qarshanba odi 12 da. Harakat qilamiz, albatta boramiz Bobur aka. Men bitta narsani tushundim. Hozir qanaqa yig'dingiz buncha san'atkorni bir joyga? Men yig'ganim yo'q. Qanaqa yig'ildi hozir? Kim yig'di shunda? Dadangiz yig'dimi? Biz yo'q, Otabek Musayev. Biz bir 1.5-2 yil oldin 4 ta lovimiz, Adiz, men, Alisher, Akbar, Bahodir akani oldiga keldik. Biz mana shunaqa spektakl qo'yib bersangiz, ishlamoqchimiz. Dedik, bo'ldi bo'ldi, xo'p dedilar-da, bir oradan bir 8 oy o'tgandan keyin chaqirishdi, mana shunda Yulduzli tunlar qo'yaman, xohlasanglar kelinglar. Hamma keldi, shu bilan ish bo'lib ketdi. Hozir hamma teatrda ishlayapti, ofitsialni. Rasman hamma teatr aktyori. Da, da, da. Rasman hamma. Demak, zo'r yo'lini topishgan. Это прекрасно. Adiz aka, kinomiz bor edi, o'ynab berasizmi? Vaqtim yo'q bo'ladi-da. Telefon qilib ish bor, kel deganda xo'p bo'ladi deydi. Yo, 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 yo. Tanlov qoldirish kerak emas. Endi qoldirish kerak. Hozir nima bo'ldi? Mana hozir kino bo'ladi, mana shunaqa передачалар bo'ladimi? Har doim hammamizni 2 dan keyin beramiz vaqt. Ungachalik 2 dan 2-3 gacha teatrdamiz soat 9 dan. O'shda oldin repetitsiya qilib, keyin o'zlarimizning ishimizni qilgani ketamiz. Nima bo'lganda ham spektakl juda ham zo'r chiqqan gapni, degan gapni ancha-muncha odamdan eshitdik. Umuman aktyorlik aloqasi bo'lmagan mehmonlar ham kelganda shu fikrni aytishdi. Aytib qo'yishim kerak edi sizga, aytib qo'ydim. Ana endi qarang. Hozir men yana bitta rasmni ko'rsataman sizga. Bu ham ajoyib filmdan screenshot. Qaysi film? Ivan Sinamiro. Ivan Sinamiro. Bu yerda siz kim rolida siz? Voy esimda yo'q ismi. Mana ismi esimda yo'q. O'sha Amir Radasman, deyman shu evakuatsiyaga kelgan qiz bilan qizga uylanib. Urush davri voqealari. Da, da, qizga uylanib, u o'g'il tug'adi. Men Amirni o'ynaganman. Siz Amirni o'ynaganmisiz? To'g'ri, men Amirni o'ynaganmisiz. To'g'ri. Bir marta endi ancha bo'ldi ko'rganimga. Keyin bu qiz o'g'il tug'adi, eri o'lgani uchun uni Ivan deb qo'yamiz. Eri Ivanida vafot etgan. Ya'ni uchun Ivan deb o'g'li Ivan deb o'g'lini Ivan deb qo'yadi. Lekin hozir spoiler deydi, spoiler. Kinoni men intriga joyini buzib qo'yaman. Eri tirik qaytib keladi urushdan hali. Eri tirik hali urushdan qaytib ko'radi. Ko'ringlar, juda ham ajoyib film, urush davri voqealariga bag'ishlangan.
chunki men nimaga bekordan bekor bu rasmni ko'rsatmadim, bitta ajoyib internet sahifasida ma'lumot ko'p deganingiz uchun qidirib ko'rdik. Ajoyib kommentariy ko'zimiz tushib qoldi. Посмотрела фильм «Иван, сын Амира» и была под впечатлением такой тонкой, глубокой, талантливой игры актера Бабура Юлдашева. Спасибо. Низкий вам поклон и спасибо. Больших творческих удач. Спасибо. Спасибо. Не знал, не читал. Не знал, не читал, а наша задача донести до вас. Да, спасибо. Энда бекордан бекорге эмас бу хаммаси. Жуда ҳам ҳақиқатан ҳам кўп мухлисларингиз бор, сизни жуда ҳам кўп. Кейин Бобур Юлдаш танисизми деганда йўқ, ҳа, ё йўқ деши мумкин, лекин ҳа деган одам ёқтирмайман демайди нимагадир. Нимагадир ёқтирмайман демайди. Ҳамма сизни бир хил яхши кўради. Нимага? Лекин сиз комедия актёри эмассиз, одатда бу комедия актёрларида бўлади. Я не знаю, почему так. Так, я не виноват. Я вообще ничего не делал. Я ничего не делал, так оно само. Сериал «Сардор». Да. Курсан Давлет Назаров. Да. Оракос Бой-Бой. Да. Шундан кейн, сіз юморге қанақадыр алоқасы бар ролле, немагедыр ижро етмадис десеген болады, ижро еткен бидес бұндан кейн? Нет, ижро етмеген ман. Эйн кумнақ образиз ушы манамче? Да. Нимагадир менга энди менга таклиф беришганда мен ҳар битта ролни кўриб чиқаман. Менимча бир ҳаётимда бир 2-3 та ролдан отказ қилганман. Бўлмаса ҳаммасида ўйноб чиққанман. Лекин нимагадир менга комедия ролларини таклиф қилишмаган. А, таклиф қилишмаган. Да, мы же не выбирают, нас выбирают. Режиссер, а кто тогда? Да, мы ждем, а нас выбирают, мы рассматриваем, если нам это подходит, то мы идем работать. Так ли в колесо и ноги молят? Ой, смотря что опять. Я не... нужен очень хороший режиссер за кадром, который бы меня направлял, потому что Маназгинч обкет колят, да, в другую сторону. Поэтому я... И не знаю, почему так получилось. Больше были вот эти герои-любовники, там влюбился, плачет, страдает. А мы ёмон коротке. И потом Зульфикар Мусаков снял меня в «Ватане». После этого ни одного положительного образа. Вот сейчас у Джавахира Закирова, наверное, за много лет первый положительный. Бринча. Да, первый положительный образ. А так везде подонков. Ну и в принципе злые люди это когда. В пьесе или в сценарии есть злой человек, он, как правило, очень хорошо выписан. У него роль яркая. Да, ярко образ. Получается. Да, да, усыз бомиды. Ну, конечно, он же не просто злой. Он же это делает из желания что-то хорошее сделать. Мотивация субортара. Да, конечно. Он не злой, он хороший. Все хорошие. Бабураке. А енді кинона хама біледі, хама интернетті қорып оқуалы ұрады. Енді кинода мас, интернетті ем йоқ, бітті сау алым бар, да? Неч киласыз? 86. Бабураке, екінші ісімі бар. Мен оны азгина білеман, сіз біласын өлмейсіз ба? Бізге ем айтып кеткенді кегенде, Фархат аке актер келіп, айтып кеткенді. Қайсы Фархат аке? Абдуллаев. Абдуллаев. Фархат Абдуллаев. Мой любимый Фархат Абдуллаев. Худды шуна кады для сақызды. Демейн, хозыр бермақчы болген савалам, ошын шын кеш кеттілі. Бабай. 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 Немеге он ақа бабай? Бабай бүген ізген мү? Йоқ, театрды кичкенден ола боп югыр юрганым дейін, Фархат аке, ла, қам, артисла. Адам бір мәттаны, кі мәтті бабай дудылы. Шум билан була эшитган, шум билан бабай бўлиб кетиб ўрган. Шум билан бабай бўлиб қолди. Да, бабай. Демак, Бобур бабай Юлдашев. Кинолардан ҳам шунақа бабай рўллари кўп бўлади. Бобур бабай. Бобур бабай Юлдашев. Демак, қаранг, сиз билан ҳозир битта иш қилиб кўрамиз. Иш қилмайди, дам олди. Иш қилайлик, қаранг. Кичкинагина ишимиз бор ҳозир. Айтдик, мухлисларимиз жуда ҳам кўп дедик, роса мақтадик. Ҳозир шуни синаб кўрамиз. Телефон оламиз. Қани мана телефоним. Телефонни оламиз. Денисбек код айтады. Код? Код. 90-94-93. Мен үш тарақам тераман. Икі тарақам мұхлистарымыздан сорыймыз. Өзіңізден бізге айтмастан икі тарақам қошасызды, қоңырақ қыласыз. Кім көтаршыдан қат иназар? Айтасыз, мен Бобур Юлдашев, мен актер мен дейсіз. Тұғылген күніңіз білен тәбіріклеймен дейсіз. Чүнкі оны тұғылген күні бүгін болмасыды кейін мүмкін. Плюс 99. 93.
93 da qanaqa uchtalik raqami bor? 599. Yo'q, men o'zim aytaman dedim. 562. Yana ikkita raqam. Muxlislarimizdan ikkita raqam. 2 1 2 1. Demak, Bobur aka bizga aytmasdan, butun O'zbekiston keyin qo'ng'iroq qilib bezor qilish kerak emas. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkita raqam qo'shib qo'ng'iroq qilasiz. Demak, kuting, balki sizga tusharmiz hozir. Demak, boshlandi. Hozir kimdir nariyot? Bobur Yo'ldoshev. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mening ismim Bobur Yo'ldoshev aka. Tanimasangiz kerak, Bobur Yo'ldoshev. Bobur Yo'ldoshev ismim. Alo. Aka, assalomu alaykum dedim, birinchi bo'lib. Keyin ismim Bobur Yo'ldoshev deyapman. Tanisangiz kerak, aka. Bir qo'rqmagan bo'lsangiz kerak men televizorlarda. Ya tanimasangiz ham mayli. Undan ham yaxshi. Aka, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklamoqchi edim. Sog' bo'lib yuring, bolalaringizga bosh bo'lib yuring. Aka. Yaxshiliklarni ko'rishinglar, aka. Uydagilarni tabriklab qo'ying. Sog' bo'ling, aka. Yaxshilikni ko'rishinglar. Xo'p. Rostdan tug'ilgan kunimikan bugun? Bilmasam. Rahmat dedi. Eshitdingizmi? Bugun emas, demadi. Rahmat. Rahmat. Oxirda. Haligacha o'ylayotdilar menimcha. Kim bo'lding, kim bu? Nechchi degan nomer terdingiz oxirida? 97. A, ili 79. Nuchida ham yes. Nima? Tug'ilgan kuni bilan tabrikladik, tabrikladik. Bugun aka aksiga olib, ko'rdingizmi? Demak, Bobur aka. Labbi. Siz bilan hozir yana kichkinagina shartimiz bor. Muxlislar bilan gaplashib oldik. Endi biz barcha muxlislar niyati siz qachondir Oskar mukofotini olishingiz. Ну я не думаю, не думаю. Ну, если честно, мы надеемся. Плох тот солдат, кто не хочет стать генералом. Дай бог. Дай бог. Демак, умид қиламиз, кутамиз ва тасаввур қилинг, ҳозир сизга Оскар мукофотини топширишяпти. Шунарли бўлса, сиз марказга таклиф этамиз. Представляешь, сколько раз я возле зеркала репетировал. Худди шуни ҳаммага кўрсатамиз ҳозир. Марҳамат, Бобур ака. 70-70 qisqa raqamiga fikr mulohazalaringizni, takliflaringizni, iltimoslaringizni, buyruqlaringizni ham bemalol jo'natishingiz mumkin. Ha, mana shunaqa qiling. SMS ko'rinishida, ovozli xabar ko'rinishida biz kutib qolamiz. Bugun esa tushsin bu bechoralarga. Ozgina pul tushsin bizga bechoralarga ham. Chunki mana Oskarni qaysidir hisobdan sotib olganmiz. Beginaga emas, beginaga emas, o'zingizga kelyapti. Я верну его после отсюда. Albatta, biz umid qilamiz. Biz ham buni qaytarishimiz kerak. Qana og'irligi ham katta buni. Qo'yim chiqdi. Buni mas'uliyati og'ir aka, o'zi og'ir emas. Demak, tasavvur qiling siz, Oskar. Ну вот, айдите вы. Я, biz e'lon qilib topshirishimiz kerak. Когда я буду получать, biz ketamiz. А, biz ketamiz. Не, ты мне вручишь и уйдёшь. Дальше моё, да? O'zingizga. Eng yaxshi aktyor, yo'q, e'lon qilingmi? Да, да. Demak, я отсюда подойду. Ага, siz oldan kelasiz, keling. Demak, Oskar 2050. Да? Балки 25. Ты хорош, поближе давай. 18. Нет, 25. Ох, 25, демак. Оскар 2025. Эң яхшы эркек актер номинациясыда. Бобур Юлдашев, Узбекистан. Табриклеймиз. Муборак болсун. Мархамат. Куанч яшлары. Bobur aka, faqat ekranda chiqqan so'zlarni qo'shib ketasiz. A? Ekranda chiqqan so'zlarni qo'shib ketasiz. Ты не мешаешь здесь, это работа. А, узор, узор. Поехали дальше, да? Я так люблю плов. Когда я хочу плов, я еду на такси. И все это в Узбекистане, в моем любимом городе. Спасибо Узбекистану. Обычно, когда мы едем на такси, Курамышук проходит. Но нам это не мешает ехать на Челанза. Это я уже люблю. И каждый раз, когда я еду на Челанзар, я забираю с собой ракоса. Объясню почему. Потому что я люблю кушать плов.
и смотреть, как танцует Рокоса с Буратино. Потом приходит моя Кайдона. Какое это отношение имеет к Оскару, вообще не понятно. И Кошлина тоже приходит посмотреть, как бьет Кайдона. Потом я теряю свой пайпок. Всегда. За 500 сом. Оп, Оскар. Да на, держи его. Адиоев. Акикаттана, мана, акики актер. Мана. Все, акики актер. Оскар учен ойнамейды, гордизмы. Тасауртыны, растан Оскар агенты шына кай гапрышли. Не, у меня Кайно, она очень хорошая, кстати. О, да. Бьет, но не сильно. Как она меня гладит, любит, лелеет. Все. Что? Все, телевидение, мы все понимаем. Это чтоб не било. Это чтоб не било. Бабур Йолдашев был недостойным из мехмана. Давай метанус. Aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturining bugungi mehmoni ajoyib aktyor Bobur Yo'ldoshev bo'ldilar. Sizga katta rahmat. Tashrifingiz uchun xursand bo'ldik. 11 yil davomidagi birinchi intervyu uchun alohida rahmat. Demak, shu o'rinda dasturimizni yakunlaymiz. Agar so'zlaringiz bo'lsa, aytib oling. Shu bilan bo'lmaydi. Sizlarga, tomoshabinlarga. Uzr so'rang telefon qilgan odamingizdan balki. Я желаю, чтобы вы чаще улыбались, будьте счастливы и здоровы, берегите друг друга. Sizga ham xuddi shuni tilab qolamiz. Demak, xayr, salomat bo'ling. MTV Show dasturida ko'rishguncha. Bobur aka, bu yoqqa. Bu yoqqa ketaman. Bu yoqqa, bu yoqqa. Haqqi kelam sizga. Ko'zlaring kulganda qalbimda quvonch yashar. Yuzlaring kulganda sevgimga ishonch oshar. Yor sening quvonching uchun borimni beray mayli mayli dil so'zingni aytmasang ham ko'zlaring ko'rayin mayli agarda sen kulsang agarda sen kulsang go'zal chiroying har sana oshar yana Ko'zlaring kulganida agarda sen kulsang agarda sen kulsang haroratli ish bu tanada oshar yanada ko'zlaring kulganida kulganida Agarda sen kulsang Agarda sen kulsang Go'zal chiroying har sana oshar yana Ko'zlaring kulganida Agarda sen kulsang